Orqamdan gapirishsin. Men jimman. Chunki har bir g'iybat ularning og'zi bilan emas, mening omadim bilan o'lchanadi. Orqamdan pichoq ursinlar. Ammo men baribir o'sha joyda turaman. Chunki mening orqamda Allohning panohi bor. Xiyonat qilsinlar, yuragim og'risa ham men kechirishni bilaman. Chunki men kuchli bo'lishni tanlaganman. Men yiqilganman, lekin har safar qayta turishni o'rganganman. Har og'riq meni yanada bardoshli, yanada qat'iyatli qilgan. Shuning uchun ham meni sindirish oson emas. Chunki men har safar qayta tug'ilaman. Yiqilsam turaman. Yonimda bo'lmasalar ham yolg'iz yura olaman. Chunki men bilaman, ba'zan eng katta kuch jim yurishda, eng katta g'alaba yurakni pok saqlashda. Men har safar qayta boshlay olaman, chunki bu yurak sinmagan. U faqat oldinga qadam bosadi.